Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. O'z ishlangan jamoasining navbatdagi buyurtmasi asosidagi katyol yasab tugatildi. Quyidagi ko'rinishdagi sapog katyolimiz Farg'ona viloyatidan kelib tushgan buyurtma asosida yasab taqdim qilinmoqda. Xo'p, buyurtmaga asosan katyol, demak, yurtimizda ko'p svet o'chadigan, ya'ni elektr energiyaga bog'liq bo'lmagan holdagi sharoitda ishlay oladigan katyol asosida taqdim qilinmoqda. Ya'ni kim buyurtmachimiz hech qanday ventilyatorga asoslanmagan holatda ishlay oladigan katyol so'ragan edilar. Mana shu ko'rinishdagi sapog katyolimizni tavsiya qilyapmiz. Sababi bir necha yillardan beri ayni ko'rinishdagi katyollarimizni yasab, demak, buyurtmachilarimizga taqdim qilamiz. Xonadonlarda, demak, elektr energiyaga bog'liq bo'lmagan holatda bemalol ishlay oladigan katyol sifatida tavsiya qila olamiz. Xo'p, katyolimizga ishlatilgan mahsulotlar 3 mm qalinlikdagi listlardan yasab olingan, горячий listlardan, teplobmenniklari trubalardan qo'yib olingan, 4 qator trubasi bor. Demak, 32 mm diametrli trubalar 3 mm qalinlikka ega holatda yasab olingan. Demak, katyolimizni suv sig'imi 38 litr suv sig'imiga ega. Katyol 100-150 metr kvadrat joygacha bo'lgan xonadonlarni qizdirish quvvatiga ega holatda yasab taqdim qilinadi. Katyolimizni demak ham ochiq tizimda, ham yopiq tizimda ishlatish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Har taraflama, demak, ko'rib turganingizdek zaklopkalar qo'yib olingan. Eshiklari germetichniy, demak, germetik holatda bo'lmagan taqdirda ham katyol og'zidan tutash holati hech qachon kuzatilmagan. Doimo chagi yaxshi bo'lganligi sababli mo'riga tortib ketgan. Tavsiya, demak, aynan ko'rinishdagi katyollarimizga 114 mm diamerdagi truba qo'yilgan. Mana shu diametrni qisqartirmaslikni tavsiya qilamiz va ma'lumki, УТИНДА ko'mirda ishlatgan katyollarning mo'risi 6-7 metr masofani tashkil qilishi kerak. Xo'p, bu katyollarimiz demak, asosan mana shu ko'rinishda nima uchun sotib olishadi, ya'ni shu ko'rinishda katyollarimizni nima uchun tanlashadi? Mana bu qismi devor orasida qoladi, ya'ni tashqaridan yoqish imkoniyatini beradi. Katyolning yarim qismi, tana qismi ichkarida qoladi va o'sha turgan xonani qizdirish quvvatiga ega. Undan tashqari, mana bu joyda tozalash eshigimiz quruq holatda yasalgan. Mana shu eshigimizdan ham suxoy pechga beradigan issiqlik sifat energiya anchagina xonani isitish uchun yaxshi, foydali, demak, issiqlik ta'minoti bilan ta'minlab berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, video davomida o'lchamlari bilan tanishib o'tamiz. Shu bilan katyolimiz haqidagi ma'lumotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.
bo'lsin.